Statistika bo'yicha ingliz tilini o'rganishni boshlagan insonlarning katta qismi birinchi oyga qolmasdan ingliz tilini tashlab ketishar ekan, chunki ular noto'g'ri ingliz tilini boshlashgan, ya'ni maqsad noto'g'ri qo'yilgan yoki bo'lmasam noto'g'ri materiallardan foydalanilgan va to'g'ri deadline qo'yilmagan, ya'ni qancha vaqt, qancha muddat ichida ingliz tilini o'rganishni odam o'zi tushunmaydi. O'ylaydiki, bir oydan keyin o'rgansam bo'ladi, bir oy ichida ingliz tilini o'rganib olaman deb. Bu videoda men ingliz tilini 2024-yildagi resurslardan foydalanib, ya'ni kitob, mobil ilovalar, har xil tavsiyalardan foydalanib, mustaqil o'rganishni sizga tushuntirmoqchiman. Ya'ni qanaqa qilib ingliz tilini qadamma-qadam ishonchli yo'l bilan, eng muhimi, kuniga necha soat sarflab, qaysi kuni dars qilib, nima qilib, hammasini qisqasi mana shu videoda bitta qilib jamlab sizga tushuntiraman. Agar siz ingliz tilini mustaqil o'rganmoqchi bo'lsangiz, shu videoni albatta oxirigacha ko'ring. I mayli, mabodo yoqib qolsa video like bosib qo'yarsiz. Bo'lmasam, boshlaring. Birinchi o'rinda ingliz tilini mustaqil o'rganish haqida o'ylashdan oldin ingliz tili sizga nima uchun kerak? Nima maqsadda o'rganyapsiz? Shuni aniqlashtirib olishingiz kerak. Chunki odatda ingliz tilini o'rganishni boshlaganlarning ko'pi noto'g'ri maqsad qo'ygani yoki bo'lmasam qanaqadir arzimagan sabablar tufayli ingliz tilini tashlab ketishi oqibatida keyinchalik afsuslanib yuradi. Ya'ni o'zi ishga kirish yoki universitetga kirish shunga o'xshagan sabablarni, maqsadlarni qo'yishadi, lekin bu narsalar amalga oshmagani uchun ingliz tilini tashlab qo'yishadi ko'pchilik. O'zi ingliz tilini, mana fikrimcha, o'rganish odam o'zi uchun o'rganish kerak, chunki birinchidan ingliz tili bu IT tili, ikkinchidan bu internet tili, ya'ni umuman xalqaro toifada nima bo'lsa hammasi ingliz tilida va dunyo bo'yicha eng ko'p gaplashiladigan til ham ingliz tili. Buni o'rganib qo'ygan odam hech qachon zarar ko'rmaydi, xoh ishda, xoh karyerada bo'lsin. Shuni shunchaki odam miyasidan o'tkazish kerak va o'zini oldiga qanaqadir realniroq maqsadlarni qo'yish kerak. Masalan, men ingliz tilini o'rganib, aytaylik, IELTS dan palon ball olaman degan maqsaddan ko'ra, men ingliz tilini o'rganib, dunyodagi istalgan kasblarni, istalgan bilimlarni xohlagan joyimdan turib onlayn o'rgana olaman degan fikrni qo'ysa bo'ladi. Masalan, ya'ni siz maqsadni to'g'ri qo'yib olishingiz kerak. Endi ikkinchidan, ingliz tilini o'zi darajalarini yaxshilab tushunib olishingiz kerak. Ya'ni nechta daraja bor, qanaqa darajalar bor va har bitta darajani o'rganishga qancha vaqt ketadi. Primerni bir hisob kitobini olish kerak. Masalan, ingliz tilida o'rtacha 6 ta daraja bor: beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate, upper intermediate va advanced. Ya'ni mana shu hamma levellarni bosqichma-bosqich o'rganishni ko'rib chiqishingiz kerak. Aytaylik, beginner darajasini qancha vaqtda o'rgansam bo'ladi degan savolni o'zingiz oldingizga qo'ying. Ko'pchilik ingliz tilida shu beginner darajasini 1 oydan 3 oygacha bo'lgan muddatda o'rganishadi. Agar siz ko'proq vaqt sarflaydigan bo'lsangiz, albatta tezroq o'rgansangiz bo'ladi. Ya'ni 1 oyda ham ingliz tilini beginner darajasini tugatsa bo'ladi. Chunki men o'zimni onlayn o'qiydigan o'quvchilarim orasida 1 oyda tugatganlar bor. Endi keyingi levellarga o'tadigan bo'lsak, elementary, pre-intermediate, bular уже ozgina qiyinroq levellar, ya'ni undan keyingi levellar qiyinroq bo'ladi. Odatda aynan mana mashqga kelib o'quvchi ingliz tilini tashlab ketadi, ya'ni elementary levelga. Chunki beginner oson, tez tugatadi. Nima deydi, oddiy zamonlar, oddiy to be mavzusi, o'sha hamma biladigan. Undan keyin elementaryga o'tgandan keyin qiyin mavzular boshlanadi. Modal fe'llar, zamonlar, yoki bo'lmasam mana boshqa-boshqa temalar qanaqadir xayolingizga kelmagan, yoki pre-intermediate tashlab ketasiz. Ya'ni aytmoqchimanki, aynan siz beginner tugatganingizdan keyin elementaryni tashlab ketishingiz kerak emas. O'zingizni oldingizga bir to'g'ri maqsad qo'ying. Men juda ham sizga ishonib mana shunaqa video qo'yibman, mana videoyimni ko'ryapsiz deb. Shuning uchun to'g'ri maqsad qo'yishimiz kerak. Elementary, pre-intermediate, intermediate darajalar bular ko'proq vaqt oladi. O'rtacha 2 oydan 3 oygacha vaqt oladigan darajalar har bittasi. Shunda bizga agar ingliz tilini o'rtacha gaplasha oladigan darajada, bu hamma gapiradigan bor-ku, chapani tilda ingliz tilida gapira olasanmi deb so'raydi-yu, o'sha gapiga ha deb javob bera oladigan darajada bo'lishimiz uchun o'rtacha, mana fikrimcha, 6 oy vaqt oladi ingliz tilini o'rganishingiz. Masalan, beginner, elementary va pre-intermediate. Mana mana shu 3 ta levelni tugatishingizga 6 oy ketishi mumkin, o'rtacha 2 oydan hisoblaganda. Shunda siz pre-intermediate darajani tugatib turib, ya'ni intermediate darajaga chiqqan hisoblanasiz. Bu o'rtacha yaxshi level. Bu o'rtacha ingliz tilida savol berilsa, o'zingiz haqingizda tanishtirish bormi yoki bo'lmasam yo'l ko'rsatib yuborish bormi yoki chet elga ketib turist bo'lib qaysidir joylarga borib bir narsani so'rash bormi, bularda sizda muammo bo'lmaydi degani. Ya'ni bemalol gaplasha olasiz, o'zingiz fikringizni bayon qila olasiz aynan shu levellarda.
Endi qanaqa materiallardan, qanaqa kitoblardan foydalanish kerak desanglar, men ko'proq sizga tavsiya qilaman. O'zimizni o'zbekcha chiqayotgan kitoblarga emas, ya'ni har xil anu bor. Mana bunaqa yoki bunaqa kitoblar emas, o'zimizni o'sha yana o'zimizni deyishim qarang. O'zimizni emas, shu chet ellik kitobini o'qish kerak. Masalan, Angliyani Oxford kitobi, o'sha Britaniyani Oxford University Press'dan chiqadigan kitoblar bor. Navigate, Headway, English File va hokazo kitoblar bor. Umumiy ingliz tilini o'rganish uchun shu kitoblardan bittasini tanlash kerak. Men tavsiya qilgan bo'lardim, hozirgi paytda trenddagi bo'lgani Navigate degan kitob. Chunki men o'zim ham shu kitobdan dars o'taman ko'pincha. Endi grammatikani yaxshilashga ham listening, reading, speaking, writing hammasiga ham mana shu kitob universal hisoblanadi. Shuni o'zidan ham ingliz tilini ancha yaxshilab olsa bo'ladi. Lekin men ko'proq shug'ullanmoqchiman, Navigate menga kamlik qiladi desangiz, qo'shimcha masalan, grammatikangizni yaxshilashga Murphyning kitoblaridan o'sha qizil, ko'k, yashil shulardan level davom ettirib ketsak bo'ladi. Endi reading qilishga, ya'ni har xil o'zingiz levelingiz darajasidan o'zingizni levelingizga mos bo'lgan, ya'ni o'zingiz darajangizga mos bo'lgan kitoblarni, matnlarni, qiziqarliroq narsalarni o'qiyman desangiz, men reading qilishga tavsiya beradigan kitoblarim. Birinchi o'rinda o'zim o'qigan shu Oxford Read and Discover 6 leveldan iborat kitobi bor. Shu beginnerdan upper intermediatecha hammasi bor. Shuni tavsiya qilaman. U juda ko'p seriya kitob va ancha qiziqarli. Uni oxirida eng qizig'i o'sha picture dictionary'si bor, keyin o'sha glossary degan joyi bor. So'zlarni alohida ro'yxat qilib beradi. Bundan tashqari men Select Readings degan kitobni ham tavsiya bergan bo'lardim. Bu ham hozir ancha trendda bo'lib qoldi. Bunda ham interaktivni savollari bor. Bunda ham reading qilib turib speaking ham qilsa bo'ladi. Praktikaga speaking uchun ham ancha foydali kitob. Va bundan tashqari yana boshqa kitoblarni ham o'qishni tavsiya bergan bo'lardim. Aynan mana buni o'qing yo buni o'qing deb o'tirmayman. O'zingiz bilib, o'zingiz harakat qilganingiz yaxshiroq. Ko'pchilik juda ko'p adabiyotlarga sho'ng'ib ketadi. Har narsani o'qiydi. Ham Destination, ham Murphy, ham Navigate, ham English File, ham va hokazo rus ko'p juda ko'p kitoblarni o'qib tashlaydi. Lekin oxir oqibat hammasini palapartish o'qiganiga, ya'ni plan bilan harakat qilmaganiga o'zida shu ingliz tiliga bo'lgan ishtiyoq ham so'nib qoladi. Ya'ni juda ko'p narsa o'rganishim kerak ekan degan fikr ham bo'lib qoladi. Yoqmaydi to'g'risi. Ko'p vaqt ajratib yorgani. O'zingizni qanaqadir bir bezdirib yormaslik uchun mana tavsiyam. Hozir bu tavsiyamni sal keyinroq gapiraman, chunki men jadval tuzib o'sha jadval haqida gapiraman degan edim. Endi ilovalarga o'tamiz. Xo'p. Endi sizlar bilan hozir qaysi ilovalar orqali ingliz tilida so'z yodlasa bo'ladi, qaysi ilovalar sizga foydali bo'ladi, shuni gapirib bersam. Birinchi o'rinda Duolingo degan ilova hozirgi paytda eng reytingda shu topda turgan ilovalardan bittasi. Bunda hamma narsa bor. So'z yodlashga vocabulary exercise'lari ham bor, grammatika exercise'lari ham bor va hokazo. Shunga o'xshagan interaktivni narsa. Uni bepul versiyasi ham bor, pulli versiyasi ham bor. Bepulini ishlatsangiz ham ancha narsa o'rganishingiz mumkin. Men o'zim kirib test qilib ko'rganman, ishlatib ko'rganman. Menga yoqqan, ham qiziqarli, zerikmaysiz. Ikkinchi o'rinda men qo'ygan bo'lardim so'z yodlash uchun Quizlet degan ilovani. Quizletni men juda ham yaxshi ko'raman, o'zim ham ishlataman. Haligacha ishlataman. Masalan, so'z yodlamoqchi bo'lsam, esimdan chiqib qolsa qaysidir so'zlarni, kattaroq leveldagi so'zlarni men Quizletga tashlab yodlayman. Quizletda ko'p instrumentlar bor so'z yodlashga. Kartochka usulida yodlasa bo'ladi, yoki bo'lmasam test usulida yodlasa bo'ladi, yoki yana boshqa usullari bor, o'sha har xil interaktivni undan ham metodlar bilan yodlasa bo'ladi. Ish beradi. Masalan, siz so'z yodlagansiz-da, kimdir sizdan so'rab turish kerak bo'ladi, masalan, men sina mashina so'rab turgan, mendan so'rasang, men aytib beraman nimaligini deb o'tirmaslik uchun ham shu Quizlet'dan foydalansa bo'ladi. Chunki unda o'sha kartochka usuli bor. Bitta kartochkani bosasiz, o'qiysiz so'zni, keyingisiga o'tib ketasiz. Agar uni topa olsangiz, chapga o'ngga qilib topdim, topmadim qilib dalishga ketsangiz bo'ladi. Keyingi maslahat bu o'zingizga to'g'ri jadval tuzib oling. Ya'ni siz kuniga necha soat vaqt sarflaysiz? Birinchidan, ikkinchidan, qanaqa adabiyotlardan, qanaqa materiallardan foydalanasiz? Shuni aniq qilib olishingiz kerak. Masalan, aytaylik, men ingliz tiliga kuniga 2 soat vaqt sarflayman. Uni 1 soatini aytaylik, Navigate kitobidan birinchi unitni o'zlashtiraman. Birinchi unit ichida to be mavzusini o'zlashtiraman deysiz. Yoki grammatikadan ham qo'shimcha to be bo'yicha exercise'lar qilaman deb shu ikkita kitobdan 1 soat, 1 yarim soat shug'ullanaman deb reja tutsangiz bo'ladi. Qolgan yarim soatini so'z yodlashga yoki speaking'ga, reading'ga ajrataman deb o'zingizga reja qilib tuzib olsangiz, shunda
sizni har kunlik qilayotgan ishlaringiz ko'rinib turadi. Har bitta qilayotgan ishingizni yozib borsangiz, haftaning oxirida shu qancha mavzuni o'zlashtirganingiz, qancha so'z yodlaganingizni ko'rib borasiz. Va bu uzoq muddatda, masalan, aytaylik 1 oy yoki 2 oy shu ishni qilib borsangiz, o'zingizda qanaqadir bir motivatsiya ham so'nib qolmaydi. O'zingiz qilayotgan ishingiz ko'rinib turganiga, natija ham sizni ko'rinib turadi. Masalan, siz beginner darajani o'rtacha 2 oyda tugatdingiz. 2 oyda tugatganingizdan keyin, beginnerni tugatgandan keyin bitta darajani test qiladigan alohida internetdagi har xil veb-saytlardan test olib ishlash kerak. Shunda o'zingizni beginner darajani qanchalik o'zlashtirganingizni bilib olasiz. Undan keyin keyingi levelga o'tib ketaverasiz. Keyingi levelga o'tganingizda qiynalishingiz mumkin. Masalan, qiyin mavzular kelib qolishi mumkin. Aynan siz o'zingiz mustaqil kitob o'zidan olib o'zlashtirishga qiynalsangiz, hozir bilasiz, mana ham videomni ko'rib o'tiribsiz YouTube'da. YouTube'da tiqilib yotibdi grammatikadan mavzular. Masalan, ibrat farzandlari, Leap English, English Focus va hokazo shunga o'xshagan kanallar ham bor. Kirib, aynan ulardan grammatik mavzularni bitta ustozdan tushunmasangiz, 2 xil, 3 xil kerak bo'lsa ustozdan ko'rib, o'rgansangiz bo'ladi. O'shandan keyin praktikaga o'tirsangiz, o'rganayotgan mavzuingizni qanaqadir o'zlashtira olasiz va tushunasiz. Shunda ham sizda savol paydo bo'ladigan bo'lsa, unda kommentariyaga yozib qoldiring, men mabodo ko'rib qolsam javob beraman. Hazillashdim, ko'raman hammalarning kommentariyalarini, javob beraman. Xo'p, do'stlar, bugungi videoyim shundan iborat edi. Agar mabodo shunda ham mustaqil emas, ustoz bilan o'rganaman ingliz tilini desangiz, unda englishfocus.uz degan veb-saytga kirasiz. Nima qilishni bilasiz? Agar bilmasangiz, englishfocus.uz degan veb-saytga kirsangizgina bilasiz nima qilishingizni. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakimov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakimov bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.